Я вода, здесь рулит буйно голова. Ismat! Ay, Ismat! Turqarg'an kimdir keldi. Amaki, qandoq? Ya, yaxshimisan, tinchmi? Dadang nima jilli de unday palto kiygan yozda? Fano, bir haftadan beri Po'lat Alemdar kinosini ko'ribdilar. Kurtlar vodiysi bor-ku, shuni. Shunga mafiya bo'lib olganlar hozir o'zlaridan o'zlari. Как раз dadang bor, bitta ish boribdi-da. Ismat! Ismat, yaxshimisan? Kim u Ismat? Hamsiyam. Kundan boshlab usti mani кличка m bilan chaqir, tushunding? Кличка? Кличка, ikkinchi ot. Ikkinchi oting nima sani? Sasha Bolgarskiy. O'qita solaydigan bolgarmi? Ey. Kulma. Nima? 24. Nima problema? E, shu desang, bittasini mandan qarzi bor, shuni ola olmayapman, olib ber. Qancha o'zi? Mani aralashishim arziydimi? 70 ming. 70 ming dollarmi? Yo'q, unaqa problema aralasholma, katta u problema. 70 ming so'm. Ha, so'mmi? Yur, hay, ketdik. Yur, ha. Sani ustidan qarzing bormi? San kimsan? Sasha Bolgarskiy. Manga umuman farqi yo'q kimliging. Senga problema kerakmi? Ha? Tushunmadim. U o'ldirdi, hamsiya, basha. U sekinroq uring, hamsiya. U o'ldirdi. Hamsiya, ayting unga, man drilim bersin, oldi. Oho, hamsiya, bu bolgarskiyni buttasini qo'patdilar-ku. Ayting, kelyapti, kelyapti. To'xtang, hamsiya. Hamsiya. Kulmang, kulmang. Yo'q, uzr, uzr. Lekin pul olib bera olmadingiz, menga qarang, hamsiya. Хотя бы uy olib bering menga. Qayerdan? Pulim bor, faqat boshlang'ichiga yetadi, keyiniga yetmaydi. Shunga bir o'zingiz gaplashib olib bering. Ha, u podstava qilib uy olib berish. Shu qanday bo'lsa ham olib bersangiz. Man как раз hozir yangi avtomat olganman, bittada olib beraman. Qani, ko'rsating avtomatingizni. Ko'rsam o'ynamagansiz, ha? Ha? Kulasizda yana. Yo'q, bilmayman. Choydek, choydek. Qo'lsa qo'lingizga tushgan narsa avtomat, siz jillisiz. Normalni bo'ling, normalni bo'ling. Olib berish kerakmi sizga? Ha, olib bering. Bo'ldi, ketdik, yur. Ketdi. Lekin u bilan kimnidir otmang, o'ldirasiz. Rohat turar joy majmuasimi? Assalomu alaykum. Ha, xush kelibsiz. Hamsayam, nomiga bitta uy o'tkazib beringlar. Qaysi obyektimizdan? Nechta obyekt bu? Hozircha ikkita va yaqinda uchinchisi ham bo'ladi. Ha, давай, farqi yo'q, qaysi obyekt bo'lsa ham. Nomiga o'tkazib bering. Qancha boshlang'ich to'lov qilasiz? Bir tiyin ham boshlang'ich to'lov qilmayman. Давай. Bo'lmasa man chiqarib bera olmayman. Man kimligimni bilmaysanmi? Yo'q, kimsiz? Sasha Bolgarskiy. Hozir nomiga o'tkazib bermasang, problema bo'lishi mumkin. Qurolim bor yonimda. Tez bo'l. Tahoratni ko'chaga chiqib qilasiz. Bu avtomat bu. Jilli. Sizga bu maynavozchilik qiladigan joy emas, chiqib keting. Uydan. Hamsiya, kelganman. Hamsiya, yaxshimisiz? Qaysi obyektidan bo'ldi? Birinchi obyekt почти tayyor ekan, a? Ikkinchi obyekt ham yil oxirigacha bo'ldi ekan. Uchinchi obyektdan boshlab rohat. Qaysi obyektidan bo'ldi bu? Hamsiya, ayting, qaysi obyekt? Avtomati patron uyda qolgan, qo'rqani yo'q bu. Shu avtomatmi shu? Shu choydek solib qo'lingizga tushgan narsa avtomatingiz. Jillisiz, ko'zingizdagi ham suvarchiklar chiqsin. O avtomat oldi-ku kecha. O'ting, tez tez. Sizga ishongan man jilli. Sasha Bolgarskiy. Sasha Bodringsiz siz.